yetişkilayotgan avlod Eronning qaysi ma'noda ertangi kuni biroq Eron ekanligini esdan chiqarmaylik. Uslub o'sha ularda va Eron hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqda. 1 daqiqa 40 soniya. Somer Sofiyning golini ko'rmoqdamiz, lekin bu golda katta hajmdagi ishni bajarib bergan mana bu 9-chi raqam egasi Behruz. Top uzoqlashtirib yubordi mana bu yerda 3-ga bitta himoyachi qarshi 3 ta futbolchi edi. Top qaytarildi, ammo xavf bartaraf etilgani yo'q. 2-chi gol. Topni qaytarishga erishdi. Akbar Usmonov topni qaytaraman deb o'z darvozasiga kiritib yubordi shekilli bizga. Ha. Ortida ochilib kelayotgan vaziyatga top yetib kelmaslik uchun harakat qildi. Hamroyevning o'ziga top qaytib kelyapti. Va biz gol kutayotgan pallamizda bizning darvozamizga top kiritilmoqda. Bu 4-chi gol eronliklarda. Mana bu xato, mana bu 5-chi golga olib kelyapti. Bu endi rostdan ham xato, to'g'ri uzatishda Ali Halilovdan